Shunaqa chiroyli konigimiz, qaranglar. Ajoyib model. Yengil, yumshoq, shunaqa bayramona, shohona. Buni qaranglar, shifon ikki qavat, и ustidagi sifat qiladi натуральный. Judayam yumshoq, badanga yoqadigan narsa. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Kelinglar. Shunaqa ajoyib model. Qarang, итальянский штапель, yumshoq, yengil, gullar bilan shunaqa bezak berilgan пуговица lar, рабочий кармашка lar bor. И orqasida ham shunaqa chiroyli print, juda ham chiroyli, ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model. Yumshoq, yengil, bayramona, shunaqa, qaranglar, shohona, chiroyli ko'ylak. Buni qaranglar, ajoyibligi. Eninglardachi yuvdek turadi. Yumshoq. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, razmerlari 44 dan 50 gacha. Shunaqa chiroyli, yumshoq ko'ylak, штапель, qaranglar, ajoyib model. Lady Lordda bir-biridan go'zal, yumshoq, taninglarga yoqadigan, joninglar rohatlanadigan kiyimlar ko'p. Hammanglarni kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, yumshoq, paxtali narsa. Podkladi ham bor, u ham boshqa. Badanga yoqadigan narsa, yumshoq, juda ham yumshoq. Mana shunaqa chiroyli. Пуговица lar manshetgacha рабочий, belida shunaqa шнурочек i bor. Поясочек nima u? Razmerlari 42 dan 48 gacha. Endigi eng kichkina razmeri. Lady Lora do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa ajoyib model. Qaranglar, kofta yubka. Kiyganda juda ham chiroyli. Штапель tepasi, pasti satin, yumshoq, yengil, shunaqa украшения lari bor. Badanga yoqadigan narsa, juda ham mayin. Yozgi shunaqa воздушный. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man sizlarga eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Katta razmeri большемерка ekan, qizlar. O'zimizdan 58 60 larga ham keladi. Lady Lora do'konlarida kutamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Bu штапель yumshoq, комбинировать qilingan satin bilan birga, юбочка satin. Badanga yoqadigan chiroyli, yumshoq narsa. Razmerlari 44 dan 50 gacha. Man sizlarga eng kichik razmerni kiyib ko'rsatdim. Lady Lord do'konlarida bir-biridan go'zal modellar juda ham ko'p. Hammanglarni kutib qolamiz, kelinglar. Ko'ynagimizning go'zalligini ko'ringlar. Juda ham chiroyli, shifon натуральный. Podkladi хбшка, juda ham chiroyli. Пуговица lar shunaqa bezak berilgan, qo'l ishlari bilan. Toshlarini qaranglar, chiroyliligi. Yenglari shunaqa chiroyli. Razmerlari 42 dan 48 gacha. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Bayram oldi скидка larimiz davom etyapti. Sizlarga chiroyli liboslar taqdim etishdan xursandman.